Biz Profesör İbadullah Zarıbbay ile tanışkanımızda unçalik bugün yok. Şahsen tanışkanımızda 5-6 yıl bugün olsa, peki ben o kişinin makalelerini, kitaplarını, içtimai tamahlardaki çıkışlarını 10-12 yıldan başlayıp güzete başlayalım. Benim dikkatimi tatken neyse, Profesör İbadullah'ın şu makaleleri, kitapları ve çıkışlarındaki mavzularını daha zarbliği, nütkün ravanlığı, meselelerini imkan bağlıca sadde ve hartamalama aç bir ilişki intilişi bugünlerdi. Bu fikirli men edelik, onu kitapları doğrusu deyem, mesela en ahirge çıkan kitaplardan bir tanesi bana bu Asabar Okuyat kitabı doğrusu deyem, aytişim mümkün. Bana bu kitap doğrusu da bir neçen söz ağız aytmak için ben. Bu kitap başta yazıp koyulgen ilmi ammabap risale de koyulgen. Aslında ammabap risale deyilgen bu seyem bu kitapta kötüleyen meseleler köp onurlarda cüde çukur ve atraflıca tahlil kılıngen. Halbuki ammabap risalelerde uncalı çukur tahlil olmaydı. Lekin Zarıbbayni mana shu kitoblarida chuqur tahlil ham bor, atroflicha tahlil qilish ham bor va o'quvchilar uchun foydali bo'lgan juda ko'p ma'lumotlar keltirilgan. Professor Ibodullayevda asarlariga xos bo'lgan bitta narsa bu hozirgi kunda tibbiyot fani oldida turgan tibbi psixologiya oldida turgan eng dolzarb vazifalarni yoritish. Bu masala hozirgi kunda bizim mamlakatimiz uchun shuning uchun ham muhimki, aytaylik, hozirgi kunda ayniqsa keyingi 2-2.5 yil ichida sog'liqni saqlash tizimiga alohida e'tibor berila boshladi. Sog'liqni saqlash tizimi juda shiddat bilan rivojlana boshladi. Lekin shuni ham aytish kerakki, sog'liqni saqlash tizimini va fanining rivojlanishi hamma sohada ham baravar bir xil deyish qiyin. Xususan tibbiy psixologiya fani bizning mamlakatimizda ancha orqada qolayotgan soha hisoblanadi. Bu fan bo'yicha mutaxassislar juda kam. Yaqin yillargacha maxsus yo'nalishlar yo'q edi tibbiyot oliygohlarida. Mana hozir aytaylik, Toshkent tibbiyot akademiyasida maxsus yo'nalish ochildi. Bu yo'nalishga rahbar qilib professor Ibodullayev belgilandi. Hozir bakalavriat bosqichi ham bor, magistratura bosqichi ham bor va doktorantura ham bosqichi ham ochilgan. Mana shu sohalarni hammasiga hozirgi kunda Zarifboy Ibodullayev rahbarlik qilib kelyapti. Shu sohada yana muhim dolzarb jihatlardan bittasi shundaki, tibbiyotni psixosomatika degan sohasi bor. Hozirgi kunda jahondagi vrachlarni, mediklarni deyarli barchasi kasalliklar orasida psixosomatik kasalliklar 70-80% tashkil qiladi deyishadi. Ya'ni kamida deb qo'yishadi. Boringki 70% kasalliklarni oladigan bo'lsak, kasalliklarni psixosomatik kasalliklar deb e'tirof etadigan bo'lsak, bu degani 100 ta kasallikdan 70 tasi psixosomatik kasalga chalingan degani. Bu juda katta raqam. Lekin tajribanalisi shundaki, psixosomatik kasalliklar shunchalik keng tarqalgan. Lekin ularni davolashda psixologik usullarga, tibbiy psixologik usullarga e'tibor ko'ngildagidek emas. Holbuki kasallik psixosomatik kasallik ekan, bu degani shu kasallikning kelib chiqishida, ya'ni etiologiyasida, patogenezida, uni davolashda psixologik omillar alohida o'rnaganlaydi. Lekin nimagadir davolash jarayonida, davolash amaliyotida psixologik amallar yetarli o'rin egallagani yo'q. Buni sababini izlab surishtirsak, hozirgi kunda tibbiyot oliygohlarida psixologiyani o'rganishga yetarli e'tibor berilmayotgani aniqlandi. Ya'ni
Aytaylik tibbiyotda masalan inson anatomiyasini o'rganganda oldin normadagi, ya'ni me'yoriy holat o'rganiladi, keyin patologiya o'rganiladi va urozlarni qiyoslab og'ishlar aniqlanadi. Psixologiya sohasida esa yoki psixosomatika sohasida esa og'ishlar o'rganilyapti, ya'ni tibbiy psixologiya fanida psixiatriyada o'rganilyapti, lekin norma, ya'ni me'yoriy holat, ruhiy holatlar o'rganilmayapti. Biz boshqa mamlakatlarning tajribasiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, aytaylik, o'sha MDH mamlakatlarida ham, g'arb mamlakatlarida ham me'yoriy psixologiyani o'rganishga, ya'ni umumiy psixologiya, yosh davrlari psixologiyasi, ijtimoiy psixologiya, pedagogik psixologiya singari fanlarni o'rgatishga alohida e'tibor beriladi. Ularga ajratilgan soatlar ham sezilarli, ancha salmoqli. Bizning mamlakatimizdagi tibbiyot oliygohlarida psixologiya fanlari uchun ajratilayotgan soatlar afsuski unchalik ko'p emas. Bu esa bo'lg'usi vrachlarimizni umumiy psixologiya va psixologiyaning me'yoriy holati bo'yicha yetarli ma'lumot olishlarini ta'minlamayapti. Professor Ibodullayevning asarlari xuddi mana shu kamchiliklarni tugatishga bag'ishlangan. Bir qator kitoblarni sanab o'tish mumkin, maqolalarni sanab o'tish mumkin. Ularda o'sha hozirgi kunda yetarli e'tibor berilmayotgan psixologik muammolarga ahamiyat berilgan. Endi yana bitta narsani aytish kerak, jahon fanida tibbiy psixologiyada ayniqsa shu qadar yangi sohalar kashf etilib, ular shu qadar tez rivojlanib ketyaptiki, odam hayratga tushadi. Masalan, keyingi 10 yilliklar ichida jahon tibbiyotida shunday yangi sohalar paydo bo'ldi. Masalan, bu psixoonkologiya, psixogerontologiya, psixoendokrinologiya, psixodermatologiya, psixoallergologiya va hokazolar. Ko'plab sanash mumkin. Bu fanlar psixologiya bilan o'sha tibbiyotni tegishli sohasini umumlashtirib ketishgan nuqtasida uyg'unlashuvi oqibatida vujudga keldi. Bizning mamlakatimizda afsuski bu sohalar har bo'yicha hali katta risolalar, darsliklar, o'quv qo'llanmalari yozish yo'lida tursin. Hali sezilarli bir maqolalar ham e'lon qilingani yo'q. Mana shu kamchiliklarni bartaraf etishda meni nazarimda professor Ibodullayevning qilgan ishlari juda muhim o'rin egallaydi. Chunki hozir men sanab o'tgan fan sohalarini negizida, poydevorida tibbiy psixologiya yotibdi. Tibbiy psixologiya bo'yicha hozirgi kunda mamlakatimizda eng ko'zga ko'ringan mutaxassis hech ikkilanmay aytish mumkin, bu Sarvoy Badullayev bo'ladi. Tibbiy psixologiyani rivojlantirsak, ya'ni poydevorini mustahkamlasak, hozir sanab o'tgan fan sohalari ham rivojlanishi, yangi kashfiyotlar qilinishi uchun asos yaratilgan bo'ladi. Mana shu sohada demak Zarifboy Badullayev xizmatlari katta, shogirdlar tayyorlayapti, qator shogirdlar, bu bakalavriat bosqichida deysizmi, magistratura bosqichida deysizmi, doktorantura bosqichida deysizmi, qator shogirdlar tayyorlayapti. Umid qilamizki, mana shu shogirdlar yaqin yillarda o'zlarini oldiga qo'ygan maqsadlarga erishib, tibbiy psixologiya bo'yicha yetarli bilimlarga ega bo'lib, tegishli ilmiy daraja va unvonlarga ega bo'lib, fanimizni va mamlakatimizdagi sog'liqni saqlash tizimini rivojlanishiga o'zlarini katta hissalarini qo'shadi deb umid qilamiz.